Assalomu alaykum, hurmatli xaridorlar, yaqinlarim. Mana bunaqa botinkamiz кожаный. Rosayam yaxshi, гелевый подошва tagi. Rosayam zo'r, usti charm qilingan. 36 dan 40 gacha razmer bor. Hamma razmerimiz to'liq. Bitta 38 razmer sotdik. Качество si judayam yaxshi, норка кожа bu. Bemalol kelib xarid qilishingiz mumkin. Uyda savdo qilyapman. Maydon Market Orientir 604 dan Шахтёрский ga yetmasdan Maydon Market magazinda tushib qolasiz. 5 minutlik yo'l uyimizga. Telefon nomeri yozib qoldiraman. Sizlarni kutib qolaman. Kelinglar, judayam удобный, ham hozirgi havoga juda qulay oyoq kiyim. Har xil narsalarimiz bor. Paltolar bor, kurtkalar bor, plashlar bor, xalat lozimlar bor, ko'ylaklar bor, sumkalar bor, krossovkalar bor, botinkalar bor, etiklar bor, шлёпка lar bor, hammasi Turkiya. Bemalol kelib xarid qilishingiz mumkin. Paltolar на выбор qilib tashladik. Ham kurtkalarda kalta, uzuni, большемерка, маломерка deysizmi, hammasidan bor. Keyin вечерний большемерка ko'ylaklarimiz, asosan большемерка ko'ylaklarimiz, kostyum yubkalar, kostyum shimlar, bemalol shimlar, yubkalar kelib xarid qiling. Kutib qolaman.